Sulton. Kim? Sultan. Telefon qildi. Sultanov. Sultan. Ha? Meni asalimmisan, shakarimmisan, bo'rivoyimmisan? Bo'rivoyizman. Bir o'g'li qani, o'xshamayapti-ku. O, bo'rini ovozi, bo'rini ovozi. Ajratib bo'lmaydi bo'rini ovozidan. Bo'ri, bo'ri. Onamdan, meni bo'ri bolamdan, bo'rivoyimdan. Donamdan. Nima gaplar yana Sulton? Gap yo'q. Akam qani? Pul o'zidan o'zi topilib qolmaydi-ku. Ha? Sulton. Akam qani Salim? Bog'chada. Sen bormayapsanmi bog'chaga? Hey. O'zi. Qachon borasan? Bilmayman. Ha? Eshityapsanmi meni? Qachon bog'chaga borasan sen? Bilmayman. Akang maktabga chiqqandan keyin borasanmi? Ha. Hey. Men ham maktabga chiqaman-ku. Ikkoving birga chiqasanmi? Sen bo'ying kalta-ku hali, olmaydi seni. Boraman. Olamakan seni ham? Ha. 5ga kirgan bachalar rus maktab oladi-ku. Nima qiladi? Rus maktab oladi-ku, 5ga kirgan bachalarda. Rus maktab? Ha. Sen rus maktabga borasanmi? Hey. Aya. Ruscha o'rganaman deyapsanmi? Ha. Dada, dada degan nima degan ruschada? Bilmayman. Bilayding-ku. Bir ikkitasini. Papa. Papa. Aya degan nima degani? Mama. Aka degan nima degani? Bilmayman akani. Akani ham bilayding-ku. Bilmayman. B'dan keta, B'dan keta. B, B. Aytqan? B. Ha? B. B, B. Ha? B. Ha, ayt qolganim. Bilmayman. Brat-ku. Brat. Uka degani, bratchka degani. O, ha, momo degani nima degani? Babushka. O, mana buva deganichi? Uni bilmayman. Buva degani. D keta, D keta. D, D, D. Dedishka, dedishka. Voy, donim dedishkasdan, ha, dedishkasdan aynalayni, donim dedishkasdan, ha. Manam dedishkasdan, ha.